Assalomu alaykum, aziz do'stlar, aziz obunachilar, chorva ishqibozlari. Bugungi videomiz Chiroqchi mol bozoridan, ot bozoridan bo'ladi. Ot narxlaridan qo'ldan kelgancha tanishtirib o'tib ketamiz. Layklar bosib qo'yinglar, kanalda mehmon bo'lsanglar, obuna bo'lib qo'yishni unutmaymiz, do'stlar. Telegram kanalimizga o'tib qo'yinglar, kommentariy qo'yib qo'yganman, do'stlar. Obuna bo'lib qo'ysanglar, yangiliklardan xabardor bo'lib boraverasizlar. Xo'p, mana to'rtta ot bir-biriga. O, o, o. Oho. Ot enangni Uchqo'rg'ondan ko'rsataman degan joydan bo'lmasin hozir. Yo'q, tepdan ot. Ot bozori ham xavfli. Ular bog'lab qo'ysa ekan. Yoshni ber. Yigirma gitmesin, üzümüze gitsin. Bozordan mana ho'kiz quvalab yuribdi mana. Bir kishi ho'kiz quvlab yuribdi. Bittasi ot tushirolmayapti qo'rqqanidan. Mana bu yerda ho'kiz o'tolmayapti. Hech gap yo'q bu. Aka, otingizni bir ko'raylik, assalomu alaykum. Necha yosh bu? Bu hali bu. 6, 6. Narxi qancha ekan 6 yosh ekan? Narx navosi qanaqa buni? 7 yaş, 7 yaş, 25 milyon deyapmiz. 25 million ekan, 7 yosh ekan bu. 20 milyon so'rayapmiz. Bozor 20 million qilibdi, berilmabdi. Ulog'i bormi buni? Ha, nasib desa. Kirganmi uloqqa? Endi qo'shilyapti. Toy molda bu. Endi kiradi uloqqa. Tayyorlanyapti ekan. Yaxshi. Hozir ko'rdikmi qora otlar bilan bosishganini? 20 millionga bahosi kelibdi, berilmabdi. Qanday o'tib ketyapti ya, akalar? Vaqt senta bor ekan. Quli. Ha, aka? Nima deysiz? Vaqt Vaqt Ha? Hamma otni videoga mana. Qorami? To'xtang, o'tib ketaylik, xavfli ekan. Qora ko'ring. Mana bu mana ot boqar. Aka, orqaroq olib turasizmi? Orqaroq yo'qqa 26 bermay. O'tib ketaylik, a? Ketdik. 26 bermay. Mana ot boqar mana shapka. Ye, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat, Xudoga shukr. Allohga shukr, rahmat aka. Ha, o'zi yaxshimisiz, aka? Buni ta'riflab bering, qa, nima bo'ldi ekan, aka? Buni yoshi necha yoshar ekan? 6 yashar. 6 yashar. 6 yashar. 6 yosh ekan. Aha. Yaqinga bermay turibdi. Ber Yaqinga menga bo'ldi, 20 kunlik, hali ko'plar ko'rmagan. Ko'pga ko'rmagan. Yo'q. Yaqinga menga bo'libdi, ehtiyot bo'lasiz lekin bo'lmasa. Qanchalariga baho berasiz? O'rtalam oyoqlarini ko'rsatib. Aytilishi qancha o'zi? 50 million. Yo'q, a? 50 mana 50 million baho aytilishi 26 ga berilmayapti ekan. 26 bermagan bo'lsa shu 30 ekanda bilmayman. Hali kirmagan uloq quloqqa bu. Yo'q, yo'q. 20 kunlik, endi menga bo'ldi. To'yga baho berasizlar, bizga so'rab ketaveramiz. Mayli aka. Telefon nomeri qo'ya shart emas. 90lik 871 24 00. 90lik 871 24 00 ga murojaat qilasizlar. Nodirbek To'raqulov kanalida Xudo xohlasa Akani kanaliga o'tib qo'yaverasizlar do'stlar. Nodirbek To'raqulov mana. Kommentariy yozinglar, ham fikringizni olib qoldirasiz, biz ketib ko'ramiz. Ot bozor tepyor, mayli, sog' bo'ling. Rahmat, xo'p, ehtiyot bo'lasiz aka. Ye, operatorga ehtiyot bo'lasiz. To'xtang, to'xtang, assalomu alaykum. Keling, mana ehtiyot bo'lasiz aka. Bu ot nechi pul aka? Assalomu alaykum. Ama usta bacha biladi. Necha yosh bu? Assalomu alaykum. 9 yashar. Narxichi? 22 bermayapsiz, bozor qilibdi. Necha yashar dedingiz? 9. 9 yashar. Qulog'i yo'qmi? Yo'q. Qulog'i bor ekan. Baho qo'yilishi qancha endi? Baho 35 million qo'yganmiz. 35 million baho qo'yilibdi. Toylar, nima, oyoqlar qora ekan. Mana chiroyli ekan. Ot qulog'ini orqaga qaratdimi? Ehtiyot bo'lasiz. To'g'ri? Agar yangi bozor necha beradi? O'rtoqlar 24 million 500 ga bermaydi. 24 million 500 ga mana bu berilmabdi ekan. 24 million 500 ga bermaydi. Nechinchi bolasi ekan bu? Bu oltinchi bola. 6 bolasi. Baho qo'yilishi qancha? Deyapmiz aka. 30 million. Bu erkakmi bolasi? Urg'ochi. Toychi. Qaysi kanalda ko'ramiz buni? Chorva olami aka? Ot ishqibozlari uchun bo'lyapti maxsus. Ehtiyot qo'shib amallab senga qilyapmiz. Mana. Shu o'tmaylik. Ko'nglim chopmayapti o'sha tomonga borishga. Ot tepkisini ot ko'tardi. Hovliga Mana do'stlar, bu tomonga ham o'tib oldik. Bu to'y qancha bo'ldi aka? Assalomu alaykum. Charchamasmi aka? 15 deyapmiz. 11,5 so'rashyapmiz. Erkakmi, urg'ochimi bu? Urg'och. Urg'och. 15 million aytilishi 10 millionga 11,5 so'rashyapmiz. 11,5 ga so'ralyapti, berilmayapti ekan. Hali yoshi to'lmagan bu. Aprelga. Keyingi oy yoshiga to'lar ekan. Zo'r. Do'stlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Qo'ldan kelgancha amallab tushirdik. Aytga bermaysizlar.